Husanov, yana bir bor aytaman, sen haqiqiy, tabiiy kuchsan. Sen dunyoning eng yaxshi himoyachisisan. Hozir senga teng keladigani yo'q. Menga Saliba haqida gapirmang, Gabriel haqida gapirmang. Boshqa hech kim haqida eshitishni istamayman. Menga baribir. Husanov ayni paytda dunyoning eng yaxshi himoyachisi. U Isakni yopdi, Salahni yopdi, Vinisiusni yopdi, Trossardni yopdi, Maktominayni yopdi, endi esa Viktor Osimxenni ham to'xtatdi. U mazkur logo tushirilgan libosni kiyganidan beri cho'ntagiga kimlarni soldi, bilasizmi? Bizda qanday himoyachi borligini bilasizmi? Bu butun bir avlod darajasidagi futbolchi. Mana bu yigitni ko'ryapsizmi? Mana bu yigit dunyoning eng yaxshi himoyachilaridan biriga aylanish yo'lida ketmoqda. Ha, men buni aytdim. Husanov dunyoning eng yaxshi himoyachilaridan biri bo'lish sari ketmoqda. Manchester City hozir nima qilish kerak? Unga o'yin amaliyoti berish kerak. Shu ishonchni yanada oshirishga imkon yaratish kerak. Va sizga aytaman, bu yigit dunyoning eng yaxshi himoyachilaridan biriga aylanish yo'lida. Gapimni eslab qoling. Sizlar Manchester City tarkibida nimalar bo'layotganini bilmaysiz.